Har kuni derazamni tokchasiga qo'ngan qora qarg'aga ko'zim tushadi. 3 kundan beri u shu yerda. Qimirlamaydi. Ovozi ham chiqmaydi. Faqat menga tikilib turadi. Qop-qora ko'zlari xuddi ichimdagi dahshatni ko'rib turgandek yuragimga vahima soladi. Onamning aytishicha, qarg'a qadimdan o'lim va motam xabarchisi. Balki u menga ham o'limim yaqinligini aytgani kelgandir. Kim biladi? Hammasi 3 kun oldin boshlandi. Bizning mahallamiz eski shaharning chekkasida joylashgan. Hovlilar katta. Devorlari baland. Bir-birimiz bilan unchalik bordi-keldi qilmasdik. Lekin hamma bir-birini tanirdi. Ayniqsa bizning uyimiz yonidagi qo'shnimiz. Karim otani. Karim otani hamma hurmat qilardi. 80ni qoralagan bu chol mahallaning eng keksa kishisi edi. Uning yoshidagilar allaqachon bu dunyoni tark etgan. U esa hali ham tetik, qaddi bukilmagan. Oppoq soqoli ko'ksiga tushgan. Egniga doim o'ziga yarashgan nimcha kiyib olardi. Har juma masjidga birinchilardan bo'lib borishini, besh vaqt namozini kanda qilmasligini butun mahalla bilardi. Odamlar u bilan maslahatlashar. Duosini olishga oshiqishardi. "Nuroniy otaxon, shunday insonlar bor, dunyomiz tinch", derdi onam ham u kishini ko'rganda. Men ham Karim otani hurmat qilardim. Bolaligimda uning hovlisidan chiqmasdim. Kampiri Rayhon momo tirikligida hovlisi gulga to'la edi. Momo menga shirin kulchalar pishirib berardi. Karim ota esa ertaklar aytib berishni yaxshi ko'rardi. Uning ertaklaridagi qahramonlar doim yaxshilikka intilar, yovuzlik esa jazosini olardi. O'shanda uning ko'zlarida mehr va nur balqib turardi. Rayhon momo 5 yil oldin olamdan o'tdi. O'shandan beri Karim ota yolg'iz yashay boshladi. Farzandlari shaharda o'zlari bilan o'zlari bo'lib ketishgan. Haftada bir kelib xabar olishardi. Otaxon ko'pincha darvozasi oldidagi o'rindiqda xayol surib o'tiradi. O'sha kuni ham shunday o'tirgan edi. Kollejdan qaytayotgandim. Darvozamizga yaqinlashganimda u meni chaqirdi. "Qizim, Nozima, bir daqiqaga to'xtab o't", dedi. Men to'xtadim. "Labbay, ota", dedim jilmayib. "Shu, qizim, uydagi chiroq o'chib qoldi. Nima bo'lganini tushunmadim. Bir qarab bera olasanmi? Ko'zim ham yaxshi ko'rmaydi, o'zing bilasan", dedi u. Ko'nglimda hech qanday yomon shubha yo'q edi. Axir bu Karim ota-ku. Mahallaning obro'li nuroniy odami. "Albatta, ota, hozir kiyimlarimni almashtirib chiqay", dedim. Uyimga kirib tezgina ust-boshimni almashtirdim. Onamga qo'shnimizning chirog'ini tuzatib berish uchun chiqayotganimni aytdim. Onam ham "Yaxshi qilibsan, qizim, savob bo'ladi. Qariyaning ko'nglini olish kerak", deb qo'ydi. Karim otaning hovlisiga qadam qo'ydim. Hamma yoq suv quygandek jimjit. Rayhon momoning gullaridan asar ham qolmabdi. Hovlining o'rtasidagi so'ri ham qarovsizlikdan bir ahvolda. "Qani, ota, qayerdagi chiroq?" dedim atrofga alanglab. "Ichkarida, qizim, yur", dedi va meni uyga boshladi. Uyning ichi anchadan beri yig'ishtirilmagan, dim va yoqimsiz hid kelardi. Eski mebellar, sarg'ayib ketgan pardalar. Bir paytlar Rayhon momo tirikligida bu uy qanchalar fayzli edi. "Mana shu yer", dedi u mehmonxonaga ishora qilib. "Shu qandil yonmay qoldi." Men shiftga qaradim. Oddiy eski qandil. "Hozir, ota, balki lampochkasi kuygandir", dedim va stulni olib ustiga chiqdim. Lampochkani buray boshladim. Lekin u butun ekan. "Yo'q, ota, lampochkasi joyida. Balki boshqa joyida muammo bordir", dedim pastga tushib. "Ha, mayli, qizim, qo'yaver. O'zim bir amallarman. Kel, o'tir, bir piyola choy ichib ket", dedi g'alati jilmayib. Men noqulay ahvolga tushdim. "Yo'q, rahmat, ota, uyda ishim ko'p edi", dedim tezroq chiqib ketishga chog'lanib. "Shoshma, qizim, shoshma", dedi va eshik tomonga yurdi. Men endi chiqib ketaman deb o'ylagandim. Ammo u eshikni ichkaridan qulflab qo'ydi. Yuragim shuv etib ketdi. "Ota, nima qilyapsiz?" dedim ovozim titrab. U menga qarab o'girildi. Uning yuzida men bilgan o'sha nuroniylik va mehrdan asar ham qolmagandi. Ko'zlari g'alati yonardi, lablarida sovuq tabassum qotib qolgandi. Butunlay boshqa odamga aylangandi. "Qo'rqma, qizim, qo'rqma", dedi u menga yaqinlashib. "Senga hech nima qilmayman." Ammo uning har bir qadami meni dahshatga solardi. Men orqaga tisarila boshladim. "Ota, iltimos, eshikni oching. Onam xavotir oladilar." U esa gapimga e'tibor bermadi. Yaqinlashib qo'limdan mahkam ushladi. Qarigan, tirishib qolgan qo'llari temirdek qattiq edi. "Sen juda chiroylisan, Nozima", dedi. Uning nafasidan kelayotgan badbo'y hiddan ko'nglim aynib ketdi. Men bor kuchim bilan uni itarib yubordim. "Tegmang menga", deb baqirdim. U bir lahza tentiraklab ketdi. Lekin keyin yanada g'azab bilan ustimga tashlandi. Men qarshilik ko'rsatdim, tipirchiladim, yolvordim, yig'ladim. Ammo uning qulog'iga hech narsa kirmasdi. U meni sudrab narigi xonaga olib kirdi. O'zimga kelganimda xonada yolg'iz edim. Hamma yog'im zirqirab og'rirdi. Egnimdagi kiyimlarim yirtilgan, sochlarim to'zg'igan. Ruhim esa, ruhim olgandi. O'rnimdan turishga majolim yo'q edi. Bir nuqtaga tikilib qancha yotganimni bilmayman. Bir payt eshikning taqillagani eshitildi. Onamning ovozi keldi: "Karim ota, Nozima shu yerdanmasmi?" Yuragim orqaga tortib ketdi. O'rnimdan sakrab turdim. Oynadan qarasam, onam darvoza oldida turibdi. Karim ota esa so'rida xotirjam choy ichib o'tirardi. Ha, qo'shni shu yerda edi. Chirog'imni tuzatib berdi-da, hozirgina chiqib ketdi. "Uylaringizga kirib ketgandir", dedi u xotirjamlik bilan. Onam unga ishonib orqasiga qaytdi. Men nima qilishni bilmasdim. Agar hozir chiqib hammasini aytsam, nima bo'ladi? Hech kim menga ishonmaydi. Hamma Karim otaga ishonadi. U nuroniy, taqvodor chol. Men esa, men nima deyman? Uning uyiga o'zim kirganman-ku. Qo'rquv, uyat, chorasizlik butun vujudimni qamrab oldi. Yig'lashga ham kuchim qolmagandi. Orqa eshikdan chiqib, devordan oshib o'z hovlimizga otdim. Hech kimga ko'rinmay xonamga kirib oldim. Eshikni qulflab, o'zimni karavotga tashladim. O'shandan beri xonamdan chiqmayman. Onamga o'zimni yomon his qilayotganimni aytdim. U bechora nima qilishini bilmay atrofimda girdikapalak. Doktor chaqirmoqchi bo'ldi, men ko'nmadim. Endi men uchun hamma narsa o'z ma'nosini yo'qotdi. Oynaga qaragim kelmaydi, o'zimdan o'zim nafratlanaman. Vujudim ifloslanganini, ruhim toptalganini his qilaman. Eng yomoni, hech kimga dardimni ayta olmayman. Bu sir meni ichimdan kemiryapti. Karim ota esa hech narsa bo'lmaganda yashayapti.